Assalomu alaykum, bizning kuzatuvchilar. Bugun sizlarga Toshkent shahrini Ibn Sino savdo markazidan bir do'konimizni taqdim etamiz. Do'konimiz 2-qavatda joylashgan, 18 kvadrat metr tashkil etadi. Ma'lumot o'rnida aytamiz, do'konimiz surishtiruv sotilmoqda. 2-qavatda umuman do'kon qolmagan. Bugun yakshanba bo'lgan sababli biz ichkariga kirib sizlarga taqdim eta olmadik. Albatta, videoda suratlarni qoldiramiz. To'g'ridan to'g'ri do'kon egalaridan aynan shu do'konni sotib olishingiz mumkin. Mana yangi qurilayotgan Ibn Sino savdo markazi. Juda ham qulay lokatsiya, sharoitlar zo'r ekan. Ahronasiga vabshe gap yo'q, mana ichkari kirishmadi, dam olish kuni bo'lgani uchun. Bilingki, demak, sizning molingiz bu yerda yo'qolib qolmaydi. Xavfsizlik yuqori darajada, sharoitlar vabshe zo'r ekan. Albatta, bizni kuzating va shunaqangi chiroyli do'konlarning egasiga aylaning.